Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar va hurmatli Paradise a'zolari, bilimga chanqoq abituriyentlar va mustaqil o'rganuvchilar. Bugun sizlar bilan 8-sinf O'zbekiston tarixining navbatdagi 31-mavzusini o'rganib chiqamiz. Demak, qoraqalpoqlarda madaniy va ma'naviy hayot. Dastlab qoraqalpoqlarning turmush tarzini o'rganamiz. Qoraqalpoqlar uzoq yillar davomida ko'chmanchilik turmush tarzidan o'troqlikka o'tish jarayonini boshdan kechirib o'tkazganlar. Aholining asosiy qismi o'tov va paxsa uylardan iborat ovullarda yashagan. Keyinchalik qo'rg'on va qal'a shaharlar paydo bo'lgan. Ular bir necha urug'lardan iborat bo'lib, har bir urug' a'zosi o'zining urug'ining mustahkamligini ta'minlashga intilgan. Demak, davom etamiz. Qoraqalpoqlarda qisqa lo'nda qilib aytadigan bo'lsak, milliylik, xalq og'zaki ijodi juda ham katta e'tibor qaratilgan va juda ham rivojlangan. Misol uchun, to'yda baxshilar dostonlar qo'shiq kuylagan, aytishuvlar avjiga chiqqan, polvonlar kurash tushgan va hokazolar. Qoraqalpoqlar qishni ko'pincha dengiz va daryo bo'ylarida o'tkazganlar. Ularning asosiy transport vositalari esa arava, qayiq, sol va ot hisoblangan. Kiyim-kechaklarida ham alohida milliylik mujassamlashgan, ayniqsa ayollar va qiz bolalar kiyimida. Misol uchun, qiz bolalarning kiyimi savkeli degan kiyimi, bu qalin bo'zdan tikilgan, kumush va marjonlar bilan bezatilgan bosh kiyim, bu savkel deb ataladi. Diqqat qilamiz. Demak, Qoraqalpoq shaharlari. Qoraqalpoqlar bunyod qilgan eng yirik shaharlarga bu Qo'ng'irot, Chimboy va Xo'jayli kabi shaharlar kiradi. Eng mashhur Qoraqalpoqning shaharlari hisoblanadi. Qo'ng'irot, Chimboy va Xo'jayli shaharlari. Shulardan Qo'ng'irot va Chimboy qoraqalpoqlarning ma'muriy markazlari hisoblangan. Qo'ng'irot va Chimboy. Bu shaharlar 17-asr oxiri va 18-asr boshlarida barpo qilingan. Qo'ng'irot va Chimboy shaharlari. Diqqat qilamiz. 17-18-asrlarda. Xo'jayli shahri esa Orol va Xiva oralig'idagi savdo markazi bo'lib, bojxona shu shaharda joylashgan. Demak, qoraqalpoqlarda bojxona qaysi shaharda degan savolga duch kelsak, Xo'jayli shahri deb javob beramiz. Xo'jayli shahri. Bojxona joylashgan shahar. Davom etamiz. Undan so'ng qoraqalpoqlar bir necha qal'alar shaklida qurilgan me'morchilik madaniyat yodgorliklari ham barpo qilganlar. Bular shahar ichkarisida va tashqarisida bunyod etilgan Jana qal'a, Oydo'st qal'a, Ernazar qal'a, Ko'kozak qal'a, Eshon qal'a va boshqa shu kabi qal'alarni bunyod etganlar qoraqalpoqlar. Qoraqalpoq shaharlarida 19-asr boshlarida 318 ta maktab va Qoraqum Eshon, Qalila Oxun, Egambergan Oxun, Oyimbet Eshon mavzilarida va Eshon qal'ada madrasalar mavjud bo'lgan. Hunarmandlar 12-13 yoshli bolalarni shogirdlikka qabul qilib, ularga hunar o'rgatganlar. Qoraqalpoq yoshlari Xiva va Buxoro madrasalarida ham ta'lim olganlar. Faqat qoraqalpoqlarning o'z hududida emas, Xiva va Buxoroda ham madrasada o'qiganlar. Demak, davom etamiz. Folklor, tasviriy san'at va musiqa san'ati qoraqalpoqlarda juda ham yaxshi rivojlangan. Xalq og'zaki ijodi yuqorida aytib o'tganimizdek juda ham boy hisoblanadi qoraqalpoqlarda. Qoraqalpoq xalq og'zaki ijodining juda ham boyligini biz shundan bilishimiz mumkinki, ularning folklor namunalari 20 jildligining nashr etilgani ham buning isboti hisoblanadi. Qoraqalpoqlar qiziqchilarni va baxshilarni juda ham yaxshi sevib tinglaganlar. Ularda baxshi Jirov deb atalgan. O'zbeklarning afandisi kabi qoraqalpoqlarning qiziqchisi bu O'mirbek Laqqisi bo'lgan. Ya'ni ularda qiziqchi Afand Nasriddin afandi emas, O'mirbek Laqqa hisoblangan. O'mirbek Laqqa o'z latifalarida jamiyatdagi kamchiliklar ustidan kuluvchi xalq qahramoni sifatida gavdalanadi. U adolatsiz amaldorlar, qozilar, so'zi bilan ishi mos kelmaydigan ruhoniylarning kirdikorlarini fosh qilib, mardlik, to'g'rilik, haqiqat, adolatni kuylagan. Davom etamiz. Qoraqalpoqlarning qahramonlik dostonlariga Qirqiz, Alpomish, Qublon, Mast poshsho, Edigey dostonlari kiradi. Bu voqealarda qoraqalpoqlarning juda ham boy tarixi aks etgan bu dostonlarda. Masalan, Edigey dostonida Amir Temur va To'xtamish faoliyati bilan bog'liq voqealar bayon etilgan. Qirqiz dostonida esa qoraqalpoq xalqining ozodlik kurashi, Xorazm xalqining Eron shohi Nodir shohga qarshi kurashi o'z aksini topgan. Qirqiz dostonida diqqat qilamiz. Amir Temur va To'xtamish haqida Edigey dostonida, Xorazmning Eronga qarshi kurashi hamda xalq ozodlik kurashi Qirqiz dostonida aks etgan. Qoraqalpoq dostonlarida va qo'shiqlarida xalq qahramonlari sifatida nom chiqarganlardan Maman Botir, Esangildi Mahram, Oydo'st bi, Ernazar biylar
juda ham ulug'lanadi. Demak, davom etamiz. Qoraqalpoq san'atining yana bir ko'zga ko'rinarli jihati shundaki, tasviriy san'atning o'ziga xos qadama naqshli yog'och o'ymakorligi ham yaxshi rivojlangan qoraqalpoqlarda. Qoraqalpoqlar qo'shiqchiligi mazmuniga ko'ra xalq, tarixiy va marosim qo'shiqlariga bo'lingan. Ya'ni xalq qo'shiqlari, tarixiy qo'shiqlar va marosim qo'shiqlariga. Ular qo'biz, dutor, g'ijjak, surnay, nog'ora kabi musiqiy cholg'u asboblari yordamida ijro etilgan. Qoraqalpoq yozma adabiyotiga keldik. Demak, diqqat bilan eshitamiz va o'rganamiz. Qoraqalpoq yozma adabiyoti 18-19 asrning birinchi yarmida Qoraqalpoq adabiyotining ko'zga ko'ringan bir nechta arboblari va namoyandalari ijod qilganlar. Hozirgacha ham butun dunyo ahli ularni biladi. Ulardan eng mashhurlaridan biri Jiyenjirov, ya'ni 1730-1784 yillarda yashab ijod qilgan mashhur baxshi, ya'ni hajivchi shoir sifatida kamol topgan. Uning "Hoy yigitlar, yigitlar, yuragimda ko'p dog'im" kabi qator she'rlari mavjud. Bu she'rlarda ham jamiyatdagi nohaqlik va adolatsizliklarni qattiq tanqid qilgan. Bizga ma'lumki, qoraqalpoqlarning kichik Juzxoni Abulxayrxonga qarshi olib borgan urushda qoraqalpoqlar yengilgan edi. Bu mag'lubiyat natijasida ular azob-uqubatlarga duchor etilib, Sirdaryo bo'ylaridagi qoraqalpoqlar har yoqqa tarqab ketdi. Ularning bir qismi Toshkent atrofiga, Chirchiq bo'ylariga, boshqa bir qismi esa Qizilqum orqali Xorazmga, Orol dengizining janubiy sohillariga ko'chib ketadi. Mana shu ko'chishlarning guvohi bo'lgan Jiyenjirov Darbadar el nomli doston yozib, unda qoraqalpoqlarning mashaqqatli davr tarixini haqqoniy bayon etgan. Baxshi sifatida esa Alpomish, Qirqiz kabi dostonlarni zo'r mahorat bilan kuylagan. Va navbatdagi Jiyenjirovdan tashqari Qoraqalpoq adabiyotining yana bir vakillaridan biri bu Kunxo'ja Ibrohim hisoblanadi. U 1799-1880-yillarda yashab ijod qilgan. Uning eng mashhur she'rlari, uni mashhur qilgan she'rlari O'roqchilar, Cho'ponlar va El bilan kabi she'rlari eng mashhur she'rlardan hisoblanadi. Va bu she'rlarda qoraqalpoqlarning Xiva xonligiga, mustamlakachiligiga tushib qolgan davrdagi og'ir ahvolni mahorat bilan kuylagan. Demak, navbatdagi xalq adiblaridan yana biri Ajinniyoz Qo'siboy o'g'li, taxallusi Zevar hisoblanadi. Qisqaroq qilib Ajinniyoz desak ham bo'ladi, taxallusi Zevar. U 1824-1878-yillarda yashab ijod etgan atoqli shoirlardan biri hisoblanadi. Boshlang'ich ta'limni Mo'ynoqdagi eski maktabda o'qigan, keyinchalik Xivadagi Sherg'ozixon madrasasida ilm olgan. Ajinniyoz 100 dan ortiq she'r va dostonlarni bizga meros qoldirib yozib qoldirgan. She'rlarda vatan, insonparvarlik g'oyalari kuylanadi. Shoirning eng mashhur dostonlaridan bittasi bu Ajinniyozning dostonlaridan biri bu Bo'zatov dostoni hisoblanadi. Bu dostonda Qoraqalpoq xalqining boshqa yurtlarga ko'chib ketishga majbur etilganligi katta mahorat bilan tasvirlangan. Va bundan tashqari asarlari Kerak, Bo'ladi, Bo'lmasa, Yaxshi, Yigitlar kabi asarlarda Ajinniyozning insonparvar g'oyalari, falsafiy qarashlari ifodalangan. Uning yana bir mashhur asari bu Qiz Mengesh bilan Aytishuv asari hisoblanadi. 1878-yilda yozilgan asar, eng oxirgi asari hisoblanadi. Ajinniyoz hayoti haqida shoir Ibrohim Yusupov Ajinniyoz asarini yaratgan. Uning asarlari o'zbek tiliga nashr etilgan va ma'lumot o'rnida 1999-yilda Ajinniyoz tavalludining 175 yilligi keng nishonlangan. Nukus, Qoraqalpog'istonning markazi hisoblangan Nukus shahrida Ajinniyoz maydoni barpo etildi va unga haykal o'rnatildi. Undan keyingi navbatdagi baxshi ham baxshi ham shoirlarimizdan navbatdagi xalq og'zaki ijodi qahramoni bu Berdaq hisoblanadi. Qoraqalpoq adabiyotining asoschisi deya ulug'langan Berdaq 1827-1900-yillarda yashab ijod etgan. Uning taxallusi Berdaq. Asl ismi Berdimurod Qarg'abay o'g'li hisoblanadi. Berdaq avval ovul maktabida, so'ngra madrasada tahsil olgan. U Navoiy, Fuzuliy, Maxtumquli, Kunxo'ja asarlarini mutolaa qilib, she'riyat san'atini o'rgangan. Uning ijodi 18-19 yoshlarida do'mbira chertib she'r aytishdan boshlangan. 25 yoshida xalq orasida iste'dodli shoir sifatida tanildi. Uning
Bo'lgan emas, umrim va soliq kabi she'rlarida mehnatkash xalqning og'ir hayoti va xivaxonlarining zulmi o'z aksini topgan. O'g'limga ahmoq bo'lma kabi she'rlar orqali esa yoshlarni vatanni sevish, ma'rifat cho'qqalarini egallashga chaqirgan. Davom etamiz. Berdaq tarixiy asarlar ham yozgan. Uning tarixiy asarlari Omongeldi, Oydo'stbiy va Ernazarbiy kabi asarlarda xonlar zulmiga qarshi kurashgan xalq qahramonlari kuylanadi. Uning Avlodlar asari esa tarixiy voqealar sonnomasi hisoblangan eng mashhur tarixiy asaridir. Ernazarbiy qo'zg'oloni haqi, ya'ni Xiva xonligiga qarshi Ernazarbiy qo'zg'oloni haqida ham Ernazarbiy dostonini yozib qoldirgan Berdaq. Ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman. Demak, diqqat qilamiz. 1998-yilda yurtimizda Berdaq tavalludining 170 yilligi keng nishonlandi va Toshkent shahridagi xiyobonlarning biriga Berdaq nomi berilib haykali o'rnatildi. Shoir tug'ilgan joy, ya'ni Bo'zatovda esa Bo'zatov va Nukus shahrida ham haykal qo'yildi. Hurmatli tinglovchilar va kuzatuvchilar, mana mavzumiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Mavzumizni takror eshiting va ko'ring videoni va testlarni o'z vaqtida mukammalroq bajarishga harakat qiling. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.